Ey, o'chir ovozingni. Dada, injiqligingizdan, yomonligingizdan hech qaysi bir o'g'lingiz qabul qilmayapti. Keliningizdan joniga tegib ketdingiz. Men ham bir tinch yashay, akamnikin keting, iltimos. Muhammad Ali. Ey, Muhammad Ali. Ho dada, nima deysiz? Bolam, shu donlarim oz qolibdi. Olib kelib bersa yaxshi bo'lardi. Tugab qolsa qiynalaman, bolam. O'zi yaqinda olib berdim, jon dada. Oshcha pulim yo'q meni. Ana pensiyada puli tushgan shunga oling. Ha, bitta men emas, buni siz bolangiz. Akamga ayting, ukamga ayting. Ha, bugun men ishlarim bor. Ertaga olib kelib beraman. Oy, bolam. Menga qilganlaring bolangdan qaytib qolmasin. Menga qilganlaring bolangdan qaytmasin. Mayli bolam. Seni ham, kelinni ham qiynab qo'ydim. Sendan oxirgi o'tinchim bu, jon bolam. Meni singari farzandlaringdan qaytib qolishini xohlamayman. Meni oxirgi lahzamgacha yaxshi muomala qil.